yan nimalarni bilimlarni ko'paytirdi nima turdi 5 kundan keyin berishga o'tqiz 3 oydan keyin sok ber tomchidan sok berib bolani tarbiya qilgan bolani qoni shib ketadi ichi ketadi unga antibiotik beriladi shu bilan bola suyam esdan chiqib ketadi shu bilan tez qo'shib qo'yiladi bola yaxshi rivojlanmasdi ko'p kasal bo'ladi shundan bolalar o'limi bir yoshgacha shundan invalid bo'lish kasallik hamma tomonlama ham oilaga ham bolani o'ziga ziyon bo'ladi bundan keyin